Assalomu alaykum. Efirda sifat nazorati ko'rsatuvi. Bugun biz Sharqona shirinlik xolbalarining sifatini nazoratdan o'tkazamiz. Xolva bir necha ming yillardan beri ishlatiladigan mahsulot hisoblanadi. Uni xalqimiz juda sevib iste'mol qiladi. Xolva ko'pincha o'simlik mahsulotlari, keshu, yeryong'oq, kunjut yoki kungaboqar pistasidan tayyorlanadi. Shuning uchun yuqori kaloriyali mahsulot hisoblanadi. 100 gram demak, xolvani tarkibida o'sha turiga qarab turib 500-600 kaloriyani biz olishimiz mumkin. Shuning uchun kundalik me'yori 30 gramgacha. Ilgari mana shu bobolarimiz uzoq safarlarga otlanganda xolva bilan yonlarida xolva olib yurishgan, chunki o'sha bir bo'lagini yeganning o'zida kunlik quvvatni ular olishgan. Albatta, xolva mahsulotlarini xarid qilishda avvalambor ularni saqlash sharoitiga, iste'mol muddatlariga alohida e'tibor qaratishimiz kerak. Bu mahsulotlar demak sovuqlik talab qilmaydigan mahsulotlar, ko'p ham issiqda ham saqlab bo'lmaydi. Chunki bular demak issiqda o'zini o'sha xususiyatini o'zgartiradi, ya'ni eruvchanlik xususiyati bo'lganligi uchun bularni demak normal haroratda saqlangan holatda demek saklansa bu maksatga muvofiq bo'ladi. Har qanday holatda ham demak iste'mol muddati tugamagan va to'g'ri saqlangan xolva mahsulotlarini iste'mol qilish bu inson salomatligi uchun faqat foyda keltirishi mumkin. Xolvani biz vakuum qadoqlarda bo'ladigan bo'lsa 6 oygacha saqlashimiz mumkin, oddiy qadoqlarda 2 oygacha saqlashimiz mumkin. Shuning uchun demak, bitta qadoqni ochgandan keyin bemalol uni iste'mol qilamiz. Faqat albatta saqlash va mana shu ishlab chiqarishda texnologik jarayonga biz albatta e'tibor berishimiz kerak. Chunki uni tarkibida agar o'sha pistani misol uchun qoldiqlari yoki pochoqlari bo'ladigan bo'lsa, bu sifat pastligidan dalolat beradi yoki noto'g'ri saqlanganda unda zamburug'lar ham paydo bo'lishi mumkin. Juda ham yuqori kaloriyaga ega bo'lgani uchun kunni birinchi yarmida iste'mol qilgan ma'qul. Xolva arabchada halva deyilib, bu shirinlik ma'nosini anglatadi. Bu mahsulot yong'oq, kungaboqar va boshqa mevalar urug'larining maydalangan mag'zlaridan va karamel siropidan tayyorlanadi. Xolva tarkibida don mahsulotlari bo'lgani bois, pishiriq va pechenyelardan ko'ra ancha foydali hisoblanadi. Albatta, xolvaning foydali bo'lishi uni tayyorlashda ishlatiladigan mahsulotlarga ham bog'liq. Hozirda ushbu shirinlikning 6 ta turi mavjud. Bulardan eng birinchisi kungaboqarli xolvadir. U kungaboqar pistalaridan tayyorlanadi. Biroz quruqroq bo'lganligi tufayli uqalanuvchan va o'rta shirin ta'mga ega bo'ladi. Taxilli xolva kunjutdan tayyorlangan bo'lib, biroz achchiqroq ta'mga ega. Araxisli xolva foydasi va ta'mi araxisga bog'liq. Yong'oqli xolva. Bu xolva turli xil yong'oq turlaridan tayyorlanadi. Aralashmali xolva. Bunda asosiy masalliqlar yong'oqning turli xil jumladan kungaboqar va araxis aralashmasidan tayyorlanadi. Quritilgan va mevalar qo'shilgan xolva. Bu o'z navbatida juda foydali va o'zgacha ta'mga ega xolvadir. Biz ishchi guruh bilan O'rikzor savdo kompleksidan xolva mahsulotlarini xarid qilamiz. Biz ayni chog'da O'rikzor savdo kompleksidamiz. Mutaxassislar ham hozir mahsulotni ko'rib chiqishyapti. Xolva mahsulotini xarid qilamiz. Ushbu mahsulotimiz Sharipov Akram Musayevich Yakkatepa tadbirkorlikdan ishlab chiqarilgan Saxovat brendi ostidagi xolva shokoladli mahsuloti. Buni hozirgi amaldagi standart bo'yicha markirovka, ya'ni tamg'alanganligini ko'rib chiqamiz. Mahsulot hozirgi kundagi amalda bo'lgan GOS 6502-94 bilan ishlab chiqarilgan ekan. Buni ham hozir sifatini aniqlash uchun mahsulotdan namunalar tanlab olamiz. Bunda ham mahsulot tamg'asida hozircha o'zbek tilida ko'rsatilmaganligi ko'rib turibsiz. Namunani tanlab olib, laboratoriyaga sinovlarimizni topshiramiz. Ikkinchi mahsulotimiz xususiy tadbirkor Mirsaidov tomonidan Namanganda ishlab chiqarilgan, 2 noyabrda ishlab chiqarilgan va muddati 3 oy saqlash muddati. Tarkibi yozilgan
iki tilda yozilgan, ham ruscha, ham o'zbek tilida yozilgan. O'rganib chiqish kerak tarkibini. Avvalambor faqat naturalniy tabiiy produkt bo'lish kerak ichida. Iloji boricha shunga e'tibor berish kerak. Demak, bu mahsulotni ham tekshiruvga berishimiz mumkin. Va 3-chi holva mahsulotimiz qaysi tadbirkor tomonidan ishlab chiqarilayotgan ekan, bu Qozog'istondan keltiriladi. Holva mahsulotimiz Qozog'istondan keltirilgan, Qozog'istonda ishlab chiqarilgan ekan. Xo'p, qadog'i butun. Xo'p, sentyabrda ishlab chiqarilgan, 30-sentyabrda 2021 yil. Saqlash muddati 6 oy. Demak, yaroqli iste'molga muddat o'tmagan iste'mol uchun. Demak, 1 oy qolgan ekan-a? Ha, muddati bor. 9-oy yo'q, 3 oy bo'lsa, yo 2 oy bor, martgacha. Mart oxirigacha muddati bor. Saqlash sharoiti ham yaxshi hozir kunda. Demak, mutaxassislar tadbirkorlar tomonidan ishlab chiqarilayotgan kungaboqar pistalardan tayyorlangan holvalarni xarid qilishdi. Mahsulotlarning ikkitasi respublikamizda ishlab chiqarilgan. Bittasi esa xorijdan keltirilgan holvalardir. Mahsulotlar shu kunning o'zida respublika sanitariya-epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmati laboratoriyasida tekshiruvdan o'tkazilishi uchun topshirildi. Natijalar bilan birozdan so'ng tanishamiz. Hozir esa mahsulotlarning qadoqlanishi, tamg'alanishi va yorlig'iga e'tibor qaratamiz. Albatta, bu borada mutaxassis o'z Xalva mahsulotlarimiz tamg'alanishini ko'zdan kechiramiz. O'sha birinchi raqamli Al Aziz savdo belgisi ostidagi xalva mahsulotimizni tamg'alanishini ko'zdan kechirganimizda, bu mahsulotimizda o'sha me'yoriy hujjat talablari bo'yicha o'sha tarkibi, mahsulotning energetik qiymati, saqlash sharoiti, og'irligi haqida ma'lumot to'liq yoritilgan. Ishlab chiqarilgan sana datamer bilan bosilgan, lekin aniq ko'rinmayapti bu iste'molchilarni chalg'itishi mümkün. Bunda mana masalan datamer bilan bosilgan umuman hech qanaqa sonni ko'rib bo'lmaydi. Mana keyin bu nima ishlab chiqaruvchi korxona haqida ma'lumot to'liq yoritilgan. Unda manzili, telefon raqamlari ko'rsatilgan. Bu mahsulotimiz o'sha mahsulot ishlab chiqarish sanasi ko'rsatilmaganligi uchun, aniq ko'rsatilmaganligi uchun to'liq javob bermasligi aniqlandi. Ikkinchi raqamli mahsulotimizni olib qaraydigan bo'lsak, bu saxovat savdo belgisi ostidagi xalva mahsuloti bo'lib, O'zbekiston davlatida ishlab chiqarilgan. Bu mahsulotimizni tamg'alanishini ko'zdan kechirganimizda, bu mahsulotda tarkibi, energetik qiymat, keyin og'irligi, ishlab chiqarish sanasi va yaroqlilik muddatlari aniq ko'rsatilgan. Bu mahsulotimizda o'sha mahsulotni saqlash sharoiti ko'rsatilmagan va ishlab chiqarish korxona nomi ko'rsatilgan bo'lib, lekin korxona haqidagi ma'lumot yo'q. Mana manzili va telefon raqamlari ko'rsatilmagan. Talablar bo'yicha shu mahsulotimiz ham shu me'yoriy hujjat talablari bo'yicha to'liq javob bermasligi aniqlandi tamg'alanishi bo'yicha.
Keyin 3-chi raqamli mahsulotimiz olib qaraydigan bo'lsak, bu halva Almatinskaya, Qozog'iston davlatida ishlab chiqarilgan halva mahsuloti bo'lib, bu mahsulotimizni tamg'alanishi o'zbek tilida yoritilgan, o'zbek tili latin grafikasida. Keyin bu mahsulotimizni o'sha hamma ma'lumotlar bor, tarkibi, energetik qiymati, og'irligi, saqlash sharoiti, mahsulotni ishlab chiqargan korxona manzili, raqami, hamma narsa bor, hamma ma'lumot bor va o'zbek tilida yoritilgan. Lekin buni O'zbekiston davlatiga olib kirgan import qiluvchi korxona nomi va manzili ko'rsatilmagan. Bu ham o'sha me'yoriy hujjat talablari bo'yicha to'liq javob bermasligi aniqlandi bu mahsulotimiz ham. Mana shu 3-ta mahsulotimizni tamg'alanishini ko'zdan kechirgandan keyin shuni aytib o'tmoqchiman. Bu mahsulotimizni bu tamg'alanish javob bermasligi bu mahsulotni sifatiga yoki xavfsizlik ko'rsatkichlariga ta'sir ko'rsatmasligi mumkin. Bu mahsulotlarning sifat va xavfsizlik ko'rsatkichlarini o'sha laboratoriya sinovlari orqali bilib olishimiz mumkin. Endi mana shu holvani tanlayotganda uni tarkibiga albatta e'tibor beramiz. Agarda umuman o'zi 5 yoshgacha bo'lgan bolalarda bu tavsiya qilinmaydi, chunki uni tarkibida yuqori kaloriyaga ega yong'oqlar bor. Shu mana shu yong'oqlar ko'pincha allergik reaksiyalarni chiqarishi mumkin. Shuning uchun allergiyaga moyil insonlarda va 5 yoshgacha bolalarda biz holva mahsulotini taomnomaga qo'shmaganimiz ma'qul. Endi masalan yer yong'oq bo'ladigan bo'lsa, u folat kislotasi, ya'ni vitamin B9 ga boy bo'lgani uchun asab tizimini me'yorlashda juda ham foydali hisoblanadi. Kunjut holva bo'lsa, uni tarkibida juda minerallar, o'ta to'yinmagan yog' kislotalari bo'lgani uchun ateroskleroz, yurak qon tomir kasalliklarida, asab buzilishida foydali. Undan tashqari, kungaboqar pistasidan tayyorlangan holvalar ham juda ham, demak, peshtaxtalarimizda ko'p. Ular ham tarkibida mana shu depressiyaga moyil insonlarda tushkunlikni oldini olishda foydalaniladi, chunki tarkibida juda ko'p minerallar, vitaminlarga boy hisoblanadi. Holva mahsulotlari haqida gap ketar ekan, hozircha uning iste'mol borasidagi sifatini aniq ayta olmaymiz. Chunki laboratoriya natijalari bilan hali tanishmadik. Shu o'rinda savol tug'iladi. Uy sharoitida sotib olingan holvalarning sifatini qanday tekshirib ko'rishimiz mumkin? Yana mutaxassisga izlanamiz. Mutaxassis laboratoriya sharoitida mahsulotlarga baho beradi. Bizning laboratoriyamizga raqamlangan 3 xil turdagi holva qandolat mahsulotlari keltirildi. Bularni organoleptik ko'rsatkichlarini ko'rib o'tamiz. Holva bu karamel massasiga asoslanib, yog' miqdori 25 gradusdan kam bo'lmagan qandolat mahsulotiga etiladi. Ular tasniflanishiga ko'ra yong'oqli, yer yong'oqli yoki bo'lmasa boshqa turdagi moy o'simlik yadrolaridan tarkib topgan bo'lib, ular kunjutli, yer yong'oqli va kombinatsiyalashgan 2 yoki undan ko'p miqdordagi yog' yadrolaridan tashkil topgan holvalarga aytiladi. Ishlab chiqarish texnologiyasiga qarab ham ular bir nechta guruhga bo'linadi. Ularda glazurlangan ustida tashqi shirasiga qarab yoki qo'shimcha moddalar va ulardan xoli bo'lgan holvalarga aytiladi. Birinchi raqamdagi holvaga to'xtalib o'tsak, bunda tashqi ko'rinishiga baho beramiz. Qadoqni ochganimizda qo'limizga yopishib qolmasligi kerak. Yaltiroq, ortiqcha yoriqlari yo'q, to'liq shaklini saqlab qolgan holatda turibdi. Mustahkamligini tekshirish uchun biz oldin kesib ko'ramiz. Bunda mana yumshoq kesilyapti. Ortiqcha qiyinchiliklarsiz yengil kesildi va ortiqcha uvalanib ketmayapti. Bu konsistensiyasi mustahkamligi jihatdan standart talablariga javob bera oladi. Ta'mi hidini ko'rishimiz uchun biz yana ozgina maydalab olamiz. Kungaboqar holvasi bo'lganligi uchun bundan hozir mana kungaboqar urug'ini hidi kelib turibdi. Qo'shimcha boshqa urug'larni hidi yo'q. Bu ham talabga javob bera oladi.
Endi ta'mini ko'rsak, ta'mi yod moddalarsiz, faqatgina o'sha kungaboqar moyining ta'mi va hidi kelyapti. Bu ham standart talablarga javob bera oladi, o'zida ko'rsatilgan. Endi ikinci raqamdagi holvaga kelsak, bu ham yaltiroq, ortiqcha yopishqoqligi yo'q. Tashqi ko'rinishi qadoqni ochgandagi o'zini holatini saqlab turibdi. Bu ham ko'rinishi shakli jihatdan talabga javob bera oladi. Mustahkamligini tekshirib ko'rish uchun kesib ko'ramiz. Bu birinchi raqamdagi holvamizga nisbatan zichligi sal qattiqroq. Lekin kesilgandagi ko'rinishiga nisbatan yengil uvalanuvchan. Endi va hidi mazasini tekshirib olamiz. Bunda hidi va ta'mi kungaboqar yadrosidan tayyorlanganligi ko'rinib turibdi. Mazasida ham shu sezilyapti. Demak, bu ham kungaboqar yog'idan tayyorlangan holva qandolat mahsuloti. Endi 3-chi raqamdagi holva qandolatiga keladigan bo'lsak, buni ham tashqi ko'rinishi qadoqdan yechilganda o'z shaklini yo'qotmagan holatda turibdi. Bu ham standart talablarga javob bera oladi. Endi zichligi, mustahkamligini tekshirish uchun kesib ko'ramiz. Bunda ham mana yengil, oson, yumshoq kesilyapti. Mana yengil uvalanuvchan. Va qo'shimcha mana yong'oqlari borligi hamda kakao mahsuloti qo'shilganligini ko'rishimiz mumkin. Endi hidi va mazasiga keladigan bo'lsak, bunda hozir hidida qo'shimcha mana kakaolari bilinyapti. Hozir bunda ham mana ta'mida kakao mazasi, kungaboqar yadrosining mavjudligini sezsak bo'ladi. Buna kombinirovani, ya'ni aralash mahsulotlar turiga kirgizsak bo'ladi buni. Xulosa o'rnida 3 xil turdagi holva qandolat mahsulotlari o'zining organoleptik ko'rsatkichlariga muvofiq standart talablariga javob bera oladi. Holvada oqsil moddalar, shuningdek, kaliy, mis, magniy, natriy, kalsiy, fosfor, temir va sink kabi mikroelementlar mavjud. Uning mazali ta'mi ko'pchilikka yoqadi albatta. Xo'sh, mahsulotning zararli tomonlari ham bormi? Bu haqda shifokorga yuzlanamiz. Holvani biz qandli diabet, ateroskleroz, yurak-qon tomir kasalliklari, undan tashqari semirishga moyil bemorlarda, pankreatit kasalligida, surunkali medichek kasalliklari bo'lgan bemorlarda juda ehtiyot bo'lib tavsiya qilamiz. Chunki bu kasalliklarni asoratlariga olib kelishi mumkin yoki jarayonni og'irlashtirib qo'yishi mumkin. Shuning uchun albatta buni iste'mol qilayotganda me'yoriga va o'sha yondosh kasalliklarni borligiga e'tibor beramiz. Va albatta sotib olayotganda uni o'sha ishlab chiqarilgan muddatiga, qadoqlarni butunligiga, ularni agar ko'rinadigan qadoqda bo'ladigan bo'lsa, ularni o'sha tarkibini bir xilligiga e'tibor beramiz. Agar ko'pincha yeryong'oq, keshu yoki kunjut kabi yong'oqlar qo'shilgan holva bo'lsa, albatta ular ko'rinib turadi vizual qaraganimizda va ularni rangi ham tabiiy bo'lishi kerak. Agar aromatizator, turli xil moddalar qo'shilgan bo'lsa, ular suniy yorqin rangda bo'ladi. Albatta bunga e'tibor beramiz. Qancha tabiiy bo'lsa holva, shuncha foydali hisoblanadi. Ana endi eng asosiy nuqtaga ham yetib keldik. Ko'rsatuvimiz avvalida mutaxassislar mahsulotlarning sifatini tekshirish uchun laboratoriyaga jo'natgan edi. Endi esa ularning natijalari bilan tanishamiz. Demak, laboratoriyamizda tekshirish uchun taqdim etilgan Saxovat al-Aziz Xolva al-Mata
xolvalarini demek laboratuvar tekshiruv natijalariga ko'ra mikrobiologik ko'rsatkichlari bo'yicha ham demek amaldagi sanitariya qoidalariga javob berishi aniqlandi. Demek bu mikrobiologik ko'rsatkichlar birinchi o'rinda demek umumiy mikroblar soni, ichak tayoq guruhga mansub mikroorganizmlar, kasallik qo'zg'atuvchi mikroorganizmlar va achitqi va drojji ko'rsatkichlari bo'yicha amaldagi sanitariya qoida va me'yorlariga javob beradi. Xulosa o'rinda aytishimiz mumkinki, demak, laboratoriyamizga taqdim etilgan 3 turdagi xolva mahsulotlari kimyoviy, bakteriologik ko'rsatkichlari bo'yicha amaldagi sanitariya qoida va me'yor talablariga to'liq javob beradi. Bu mahsulotlarni iste'mol qilish, demak, xavfsiz organizm uchun xavf tug'dirmaydi. Demak, bugun sifat nazoratidan o'tgan xolva mahsulotlarning uchalasi ham talabga javob berdi. Dasturimiz yakunida aytar so'zimiz do'kon va bozorlarda qanday mahsulot sotib olishingizdan qat'iy nazar, iste'molchilik huquqingizdan foydalaning. Xarid vaqtida mahsulotning sifati sizni qoniqtirmasa, sotuvchidan uning sertifikatini so'rashni unutmang. O'zingiz va yaqinlaringizni asrang. Keyingi ko'rsatuvimiz orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.